Bitta like, bitta kommentariya. История kutaman barchangizdan. Boyir Tamada shousi 25-may sanasida 100%, million foiz bo'lib o'tadi. Soat 22:30 ga barchangizni Instagram profilimga taklif etaman. Obuna bo'ling Boyir Tamada Instagram profiliga. 67 dona sovg'alarni eslatib o'tamiz. Umra safariga bir kishilik yo'llanma, 12 ming somonlik elektroskuter, 200 somonlikdan 50 dona, 1000 somonlikdan 5 dona, 2000 somonlikdan 3 dona, 3000 somonlikdan 2 dona, 5000 somonlikdan 1 dona. Biletimiz narxi bir donasi 35 somoniy. 3 ta xarid qilsangiz agar 100 somoniy. WhatsApp orqali hoziroq bilet xarid qiling. Boyir Tamada shousidan. Bitta bilet, bitta imkoniyat. 3 ta bilet, 3 ta imkoniyat. G'oliblik sari olg'a.